muqaddas qadam qadamjonlarni obodonlashtirish va bunyodkorlik ishlarining amalga oshirilishi yurtimizda ziyorat turizmini rivojlantirishga xizmat qiladi jumladan shovot tumanidagi yusuf hamadoniy ziyoratgohida qayta rekonstruksiya ishlariga kirishildi ayniqsa qurbon hayiti bayrami arafasida bunday ezgu sa'y harakatlarning boshlangani ham quvonarli tafsilotlar hozirgi lavhamizda vazirlar mahkamasining 2022 yil 28 sentyabrdagi 2022 2026 yillarda xorazm viloyatining turizm salohiyatini kompleks rivojlantirish bo'yicha qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash hamda viloyat hokimligi tashabbusi bilan shovot tumanidagi yusuf Hamadoniy majmuasida ziyoratchilar uchun sharoitlar yaratish shu jumladan yusuf Hamadoniy jami masjidiga tegishli bo'lgan majmuada ziyorat turizmini yo'lga qo'yish maqsadida bunyodkorlik ishlari boshlab yuborildi ayniqsa qurbon hayiti bayrami arafasida ushbu maskanda masjid maqbara tahoratxona kutubxona va xizmat ko'rsatish shaxobchalari binolari qurilishiga kirishilganligi yanada quvonarli zamonaviy loyiha asosida hududda qayta qurish va rekonstruksiya qilish ishlarini amalga oshirish uchun qurilish tashkiloti tomonidan bunyodkorlik ishlari olib borilmoqda yusuf xamadoniy ziyoratgohi hozirgi kunda rekonstruksiya ishlari jadal ravishda amalga oshirilyapti unda yangidan qurilayotgan masjid binosi mehmonxona hunarmandlar uyi ham bir ikki xizmat ko'rsatish obyektlari bo'lib ziyorat turizmini rivojlantirishga xizmat qiladi bu yerda nafaqat mahalliy sayyohlar xorijlik sayyohlar ham yusuf xamadoniy ziyoratgohida ziyorat qilishni madaniy obidalarimiz bilan tanishish hamda hunarmandchilik obidalarimiz bilan tanishishga qiziqishadi yusuf Hamadoniy ziyoratgohini rekonstruksiya qilish davrida 35 milliardlik qurilish ishlari amalga oshiriladi yusuf xomadoniy ziyoratgohi viloyatimizdagi eng katta ziyoratgohlardan biri bo'lib qo'shni viloyatlar hamda respublikamizdan tashqaridan ham ziyoratchilar tashrif buyuradigan maskan hisoblanadi mustaqillik yillarida viloyat hokimligi tashabbusi bilan homiylik asosida 1992-1993 yillarda ushbu ziyoratgohda keng ko'lamli qurilish va obodonlashtirish ishlari amalga oshirilib 6 gektar hudud obod qilingan edi keyingi 10 yillikda foydalanish davomida eskirib zamon talablariga mos kelmay achinarli holatga kelib qolgan bois bu joyni xalqimizning sevimli maskaniga aylantirish muhim ahamiyatga ega yusuf hammadoniy hazratlarini ilm fanga dinimizga qo'shgan hissalari xalqimizga ya'ni mo'min musulmonlarga qilgan xizmatlari haq hurmatidan musulmonlarimiz yurtdoshlarimiz ushbu maskanni qadamjo sifatida e'zozlab kelishgan ushbu ziyoratgohni qurilish va obodonlashirish ishlarida hozirgi kunda ikki yuzga yaqin quruvchi muhandislar faoliyat yuritib kelmoqda ushbu ziyoratgohni tamal toshlari qo'yilib hozirgi kunda maqbara masjid ziyoratchilar uchun bir qancha maishiy binolar qurish ishlari boshlab yuborildi ushbu yo'l xaritasida belgilangan turistik ziyoratgoh kelgusida ziyoratchilarimiz uchun ruhiy ma'naviy ozuqa olib ketadigan ulug' bir maskanlardan bo'ladi yusuf xamadoniy nomli masjid va ziyoratgohning o'zbekiston musulmonlari idorasi qoshidagi vaqf xayriya jamoat fondiga biriktirilganligi sababli bu maskanga qilingan xayriya mablag'lari ushbu fondga gə o'tkazib kelingan shu bois qurilish va obodonlashtirish ishlari homiylar mablag'i va ushbu fond yordamida to'liq yakunlanib go'zal maskanga aylantirilsa muqaddas manzil obod va yanada ko'rkam bo'ladi shu bilan birga yurtimizda ziyorat turizmini yanada rivojlantirish imkoniyati kengayadi